Urganch shahrida yangi ish faoliyatini boshlagan Sog'lom ko'z markazi xususiy klinikasi aynan siz uchun yorug' olamga sog'lom ko'z ila boqish baxtini ulashadi. Ushbu markazda ko'z kasalliklariga zamonaviy usulda tashxis qo'yish, keksalarda ko'rishni xiralashishiga olib keluvchi kataraktani fokemulsifikatsiya usulida choksiz amaliyot qilish, shuningdek glaukoma, konservativ va jarrohlik usulida davolash, g'ilaylikni to'g'irlash, dakriosistorinostomiya ko'z yosh kanalini yopilib qolishiga qarshi jarrohlik, pterigomiktomiya shu bilan birga qovoqdagi plastik kabi jarrohlik amaliyotlari Toshkentlik malakali shifokorlar tomonidan o'tkaziladi. Barcha jarrohlik amaliyotlariga chegirmalar mavjud. Bizning mo'ljal Urganch dehqon bozori yon tomonida joylashgan tibbiyot kolleji. Murojaat uchun telefonlar 228 44 45 94 kodi bilan 233 14 47.